Qorni kattasida bu endi krolni, to'g'rimi? Krolni qaranglar. To'zi mini krol. Hoppa. Ye. Mirsni ustiga yotib olibdi-ku, brat. Easy. Why did you ubijishi? Mana buni qaranglar. Bo'ldi, ubijishiga kiring deb. Hozir, hozir. Mana buni qaranglar. Bo'ldi, akalar. Aydamaymiz. G'alati yo, akalar. Mana nicho. Qoche oldimdan. Tog'anga lopdi. Ubejishiga kirish kerak endi.